Assalomu alaykum. Studiya 24 ko'rsatuvi efirda. Siz yaxshi bilasizki, mamlakatimiz rahbari 2020-yilning 30-sentyabrida, ya'ni o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan o'tkazilgan tantanali yig'ilish marosimida o'qituvchi va murabbiylarni bayram bilan qutlar ekan, mamlakatimizda o'qituvchi va murabbiylarni, ustozlarning mavqeini, nufuzini eng yuqori pog'onaga ko'tarish kerakligini qayta va qayta ta'kidlagan edilar. Xo'sh, bugungi kunda o'qituvchi va murabbiylarimizni, ustozlarimizni jamiyatdagi mavqeini, nufuzini, martabasini oshirish borasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Shu haqida suhbatlashish uchun biz bugun studiyamizga O'zbekiston Respublikasi Abdulla Avloniy nomidagi Xalq ta'limi muammolarini o'rganish va istiqbolini belgilash ilmiy tadqiqot instituti direktori Ayubxon Rajibovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Hozir men aytgan yig'ilishda, tantanali yig'ilishda 30 sentyabr 2020-yilda mamlakatimiz rahbari chiroyli kirish so'zi qilib gapirdilarki, O'zbekiston Respublikasida biz 3-chi renessans haqida gapiryapmiz, yangi davr haqida gapiryapmiz. 3-chi renessans davrining poydevorini ta'lim tizimida olib borilayotgan islohotlar orqali biz barpo etamiz degan fikrlarni aytdilar. Haqiqatdan ham bu gap bejiz aytilmadi. O'qituvchi va murabbiylarning nufuzi, mavqei, obro'yi, ularning ishlashi uchun yaratilgan sharoitlar qanchalar mukammal bo'lsa, o'qituvchilarning jamiyatdagi mavqei baland bo'lsa, o'sha jamiyatda eng zo'r kadrlar, eng zo'r talab darajasidagi zamonaviy mutaxassislar yetishib chiqishiga aniq ishonch bilan aytishimiz mumkin. Bu borada bugungi kunda qanday ishlar qilinyapti, qanday yangiliklar olib borilyapti? O'sha o'qituvchilarning nufuzini haqiqatdan ham jamiyatimizda keyingi paytda oldingi davrlarga nisbatan ko'tara oldikmi bugun? Haqiqatdan ham oxirgi 4 yilni agar oladigan, saraston soladigan bo'ladigan bo'lsak, xalq ta'limi tizimida hurmatli prezidentimiz hukumat boshchiligida juda ham katta islohotlarga qo'l urilyapti. Misollar keltirishimiz mumkin bu borada. Mana avvallari maktab o'qituvchisi, maktab direktori yoki umuman olganda xalq ta'limi tizimi xodimi deyilganda ko'proq hasharlarga chaqiriladigan og'ir ishlarga bo'lib qolgan edi keyingi paytda. Obodonlashtirish ishlariga va shu kabi boshqa hasharlarga chaqiriladigan tayyor brigadaga aylanib qolgan bir tizim bo'lgan. Va ayni paytda o'qituvchilardan darslarni ham talab qilinardi. Ham hasharga ham darslarga talab qilinadi. Qolaversa o'qituvchilarni darslarini qanday o'tayotganligini yozayotgan konspektlarida va to'ldirayotgan hujjatlari orqali baho berilardi-da, o'qituvchida o'qituvchilik qilishga, dars berishga va o'zini ustida ishlashga deyarli vaqti qolmagan edi o'qituvchilar. Xuddi shunday, ya'ni o'sha hasharni ham talab qilinardi, bir vaqtda o'zi ta'lim sifatini ham talab qilinardi. Lekin ta'lim sifatini talab qilishda u bir kun, ikki kunda ta'minlaydigan ish emas. Ya'ni u qurilish bilan bir obyektni ma'lum bir vaqtda bitiradigan ish emasdi. Chunki bu ta'lim mazmuni bilan bog'liq bo'lgan masala, bu uzoq mehnat talab etiladigan, katta e'tibor talab etiladigan masalalardan biri. Lekin afsuski, shu paytlari shunday e'tibor bo'lgan. Mana hozir oxirgi 4 yillik davrni misol tariqasida oladigan bo'lsak, avvalambor o'sha hasharlarga va har xil turdagi ommaviy ishlarga jalb qilish masalasi tamoman bekor qilindi. Ya'ni hokimliklar tomonidan va boshqa organlar tomonidan ogohlantirishlarsiz dabdurustdan darsdan olib chiqib ketib boshqa ishlar bilan shug'ullanishga chek qo'yildi. Bu juda ham katta ilk qadam hisoblanadi. Bu endi evaziga nima paydo bo'ldi? O'qituvchilarimizda vaqt paydo bo'ldi. O'zlarini ustlarida ishlash, darslariga fundamental tarzda tayyorgarlik ko'rish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Va shu bilan bir qatorda o'qituvchilarning mavqeini oshirish maqsadida turli tuman tashabbuslar ilgari surildi. Shulardan biri mana hozir aytishimiz mumkin oylik masalasida ham alohida ta'kidlash kerak bo'lgan tashabbuslar bor. Mana avvalgi yillarda statistikasi bilan hozirgi yillar statistikasini solishtiradigan bo'lsak, albatta farq bor. Oyliklar bosqichma-bosqich sharoitdan kelib chiqqan holda o'zgartirilyapti, oshirilib borilyapti va xususan bu yerda endi mana xalq ta'limi tizimi haqida gapirganimizda 500 ming auditoriya haqida gap ketyapti. Avvalambor mana shu 500 ming auditoriyaning ichida namuna ko'rsata olayotgan ustoz va murabbiylarimiz bor. Mehnatini, hayotini mana shu ta'lim tizimiga baxshida etgan fidoi ustozlar bor. Avvalambor bu reformani, islohotlarni har qanday turlarini mana shu ustozlarga e'tibordan boshlash kerak deb bilamiz va xuddi shunday ham bo'lyapti. Ya'ni o'z ustida ishlaydigan tinimsiz mehnatkash fidoi ustozlarga kerak bo'lsa har qanday
tashabbuslar bilan bularni qo'llab-quvvatlanyapti. Endi toifasiz o'qituvchi bilan toifali o'qituvchini o'rtasida ham o'ziga yarasha farq bor. Bu bir. Ikkinchidan, ana shu toifaga ega bo'lgan o'qituvchilarimizga ko'proq imtiyoz berilyapti. Soatlar ko'proq ajratilyapti o'zini fani bo'yicha va boshqa-boshqa shu turli tuman shunga o'xshash imkoniyatlar yaratilyaptiki, mana hozirgi kunda yana bitta narsani aytib o'tish kerakki, chekka-chekka hududlardagi ta'lim sifatini oshirish maqsadida ham hududga borib ishlamoqchi bo'lgan kadrlar uchun ham alohida e'tibor bor. Mana ustama haqqi berilyapti 100%. Turar joyiga bir martalik o'sha haq to'lanyapti, arendasiga, boshqasiga. Va shu bilan bir qatorda ana shu o'qituvchilardan mana hozir misol keltirishimiz mumkin. Bitta oila, er va xotin murabbiy bo'lganligi va mana shu chekka hududga borganligi munosabati bilan hozir har birlari 10 million so'mdan oylik olishyapti. Jami bitta oila bir oyda 20 million so'm daromad keltiryapti. Bu faqat mana shu mehnatkashlik va hukumatimizni mehnatkash ustozlarga berayotgan e'tiboringdan dalolat. O'qituvchi pedagoglik ham bu san'atda deyapti. Hamma ham pedagogika oliy o'quv yurtlarini bitirganlarning hammasi ham zo'r o'qituvchi bo'lib keta olmasligi mumkin. Chunki albatta bunda ustozlik qila olish qobiliyati, auditoriyani boshqarish qobiliyati, o'quvchilarga o'z bilimlarini yetkazib berish qobiliyati, o'quvchini o'sha o'zi o'tayotgan fanga, predmetga nisbatan qiziqishini uyg'otib, o'sha fan olamiga olib kirib qo'ya olish qobiliyati bo'lish kerak edi. Shu qobiliyati yetarli bo'lgan, zo'r o'z ustida ishlay oladigan, talabchan va ishchan, izlanuvchan o'qituvchilar maktablardagi sharoitlar ularni qanoatlantirmagani, qoniqtirmagani uchun sohani tashlab boshqa sohalarga o'tib ketishga majbur bo'layotgan edi. Mana bu yaratilayotgan imtiyozlar, yaratilayotgan e'tibor, yaratilayotgan sharoitlar ularni o'sha o'zini suygan sohasiga, yaxshi ko'rgan sohasiga, o'zini bilgan sohasiga qaytishga undamoqda. Va aytayotgan sharoitlaringiz qatorida, masal uchun deylik, yana bitta gapni aytdilar. Tajribali, malakali, o'z ustida ishlayotgan va yetarli darajada samara ko'rsatayotgan o'qituvchilarni majburiy malaka oshirish tizimi bekor qilinishi kerak. Qaytanga malaka oshirishga ehtiyoji bor bo'lgan, malaka oshirishi kerak bo'lgan o'qituvchilarni tanlab olib, ularning malakasini oshirish kerak degan fikrni aytgan edilar. Hozir malaka oshirish tizimida qanaqa yangiliklar bor? Siz bevosita shu ilmiy tadqiqot instituti rahbarisiz, vaholanki bu ilmiy tadqiqot instituti, ilmiy tadqiqot institutiga aylanishdan avval mamlakatimizda maktab ta'limi kadrlarini qayta tayyorlash malakasini oshirish instituti edi, to'g'rimi? Shunday. Bevosita qayta tayyorlash, malaka oshirish bilan sizlar shug'ullangansizlar. Albatta. Hozir malaka oshirish tizimida qanday o'zgarishlar bo'ldi? Bu tizimda mana 2021-yil juda ham katta burilish yili hisoblanadi. Nega? Sababi mana 2021-yil 25-yanvar kuni hurmatli prezidentimiz tomonidan xalq ta'limi tizimi, malaka oshirish tizimidagiga bog'liq bo'lgan fenomenal bir o'zgarishni ta'sir ko'rsatadigan kuchga ega bo'lgan qarorni imzo chektilar. Mana shu qaror evaziga o'zgarishi kutilayotgan va o'zgarib bo'lgan bir qator masalalarni agar ruxsat bersangiz, men sanab o'tsam. Avvalambor avvalgi yillardagi o'qituvchilarning malaka oshirish tizimi davriylikka asoslangan malaka oshirish tizimi bo'lgan. Ya'ni biz nima haqida gapiryapmiz? O'qituvchilarimiz 5 yilda bir marta, maktab direktorlarimiz 3 yilda bir marta, atiga 1 oyga, ya'ni 144 soatga mo'ljallangan o'quv dasturi asosida malaka oshirgani kelishgan. Buni agar boshqa tomondan e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bu degani biz 1 oyda 144 soat ichida bilim beryapmiz, keyingi 4 yil 11 oy uchun yetarli deb biz hisoblayapmiz. Endi bu har taraflama qaraganingizda ham hech qanday mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Va xususan xalqaro rivojlangan mamlakatlar tajribasini ko'radigan bo'lsak, hech qaysi mamlakat davriylikka asoslangan malaka oshirish tizimini saqlab qolmagan. Ana shu nuqtai nazardan yuqoridagi aytib o'tilgan qaror bilan 2021-yildan boshlab xalq ta'limi tizimi xodimlarini uzluksiz kasbiy rivojlanish tizimiga o'tkazish bo'yicha topshiriq berilgan. Bu degani endi doimiylikni nazarda tutuvchi malaka oshirish tizimi degani. Ya'ni o'qituvchilarimiz endi yil mobaynida har yili
doimo o'zlarining ustlarida ishlash imkoniyatlariga ega bo'lishadi. Endi bu nima? Bunda ganiki, mana avvalgi yillar davrilikka asoslanganda 500 ming xodim har yili 100 mingdan taqsimlangan bo'lsa, endi birdaniga bir vaqtning o'zida har yili 500 ming odam malaka oshirishga keladi. Ana shundan kelib chiqqan holda prezidentimiz aytdilarki, bu 500 ming odamni malaka oshirishini saviyali tashkil qilish uchun xohlaymizmi yo'qmi axborot kommunikatsiya texnologiyalarini qo'llash juda ham muhim. Ana shundan kelib chiqqan holda biz uzluksiz kasbiy rivojlanish elektron platformasini yaratdik. U platforma xalqaro andozalarda standartlarga mos ravishda patentlangan hisoblanadi va xalqaro 5 ta nufuzli xalqaro tashkilotlar tomonidan ijobiy baholangan platformaga aylandi. Hozirgi kunda mana shu platforma ishga tushirilgan bo'lib u platforma orqali endilikda har qanday xalq ta'limi tizimi xodimi istalgan paytda, istalgan joydan turib, o'zini ehtiyojidan kelib chiqqan holda ana shu platformadan malaka oshirish imkoniyatiga ega bo'ladi. O'zi ixtiyoriy. Ixtiyoriy. Endi mana biz bepul davlat tomonidan bu tashkil qilinyapti va yillik reja bo'ladi. Yillik rejada mana minimum 30 soat o'z ustida malaka oshirish kerak degan tartib belgilanyapti. Yil davomida 30 soat degani bu haftasiga har bir kimsa o'zi uchun 20 minut sarmoya kiritish kerak degani haftasiga. Bu juda ham bir maqbul bir sharoit degani. Va shu bilan bir qatorda yuqorida bejizga aytmadingiz, ya'ni o'z ustida ishlayotgan mehnatkash ustozlarni majburiy malaka oshirishdan balkim qandaydir shakllar orqali ozod qilish masalalari ko'tarilgan. Va mana shu qaror bilan biz hozir muqobil kasbiy rivojlanish shakllari ham tasdiqlanib o'tgan. Hozirgi kunda sharoitdan kelib chiqqan holda 15 xil shakli tasdiqlandi. Mana o'qituvchilarimiz bor, mehnatkash, fidoi, har yili xoh u mahalliy bo'lsin, xoh u xalqaro nufuzdagi olimpiadalar bo'lsin, shogird tayyorlashadi. 2 nafar, 3 nafar shogirdlari munosib o'rinlar egallashadi. O'quvchilarini olimpiadaga tayyorlab, ular o'sha olimpiadada munosib o'rinni egallashadigan bo'lsa, ya'ni 1-chi, 2-chi yoki 3-chi o'rinlarni egallab, sertifikatga, guvohnomaga ega bo'lishadigan bo'lsa, asos sifatida biz uni qabul qilgan holda ana shu murabbiyni biz 2-3 yil yoki 1 yil malaka oshirishga jalb qilmaymiz. Sababi bu ustoz unisiz ham o'z ustida ishlayotgan ustoz. Chunki isbotlab qo'ydi shogird tayyorlab. Albatta, o'z ustida ishlayotganini, o'quvchilarga mukammal dars berayotganini, o'quvchilari misolida samarada ko'rsatib qo'ydi, amalda natijada ko'rsatib qo'ydi. Lekin haligi siz aytganingizdek, platformani tashkil qilingandan keyin o'qituvchilar ixtiyoriy ravishda davlat tomonidan yaratib berilgan sharoit tufayli bepul tarzda o'z ustida ishlab borishlari kerakligi aytilyapti, lekin afsuski hamma o'qituvchilar ham bu ixtiyoriy degan tushunchani qandaydir dangasalikka moyillik bor va boshqa turmush tashvishlari bor, kunim o'tyapti-ku, darsni beryapman-ku degan bir xillikka o'rganib qolgan o'qituvchilar bor-da, ularni qanday qilib bir muvofiqlashtirib boriladi? Nazorat degan so'zdan men qochmoqchiman. Albatta. Baribir lekin kerak-da, shu narsa nazorat ham kerak ba'zi holatlarda. Albatta, endi nazoratni miqyosiga qarab, miqdoriga qarab belgilanadi. Endi mana avvalgi yillari nazorat deganingizda men esimga tushdi, mana og'riqli nuqtalarimiz bor edi. Har kim ham avvalgi yildagi davrdagi sistema tizimni oladigan bo'lsak, 500 ming odam hammasi vaqtida malaka oshirmagan. Mana statistikada biz o'rganishimiz natijasida 10-15% atrofidagi o'qituvchilarimiz malaka oshirishga umuman qadam bosishmagan yillar mobaynida. Garchi u 5 yilda bir marta kelish kerak edi. Aylanib o'tib ketgan. Nazorat bo'lmaganligi uchun qandaydir yo'llari bilan o'rniga odam yuborganmi, boshqa qilganmi, malaka oshirishga kelmagan. Bu bir. Ikkinchidan, yillar mobaynida malaka oshirishga kelgan tinglovchiga bir xil ma'lumot berib borilganda, ya'ni natijada o'qituvchilarimizda ishtiyoq so'ngan malaka oshirish tizimi. Chunki yana boraman, yana bir xil narsani menga taqdim qilishadi. Innovatsiya yo'q. Innovatsiya yo'q, yangilik yo'q. Bu nimadan dalolat? Bu dalolat shundan iboratki, monopoliya bo'lgan bu tizim. Ya'ni o'qituvchilarimiz borishi mumkin bo'lgan yagona ta'lim maskani bu o'sha hududlardagi malaka oshirish markazlari yoki maktab direktorlari uchun avloniy malaka oshirish instituti bo'lgan. Undan boshqa imkoniyati bo'lmagan. O'sha yuqoridagi qaror bilan hurmatli prezidentimiz bu tizimdagi siyosiy irodasi desam adolatdan bo'ladi, sababi monopoliyadan voz kechildi. Qaror qabul qilindiki, yana 2021-yildan boshlab o'qituvchilarimizni, murabbiylarimizni oldilarida tanlash huquqi bo'lishi kerak. Ya'ni xohlashsa ular
Avloniy yoki hududiy malaka oshirish markazlariga borsin, xohlasa oliy ta'lim muassasalarida tashkil qilingan malaka oshirishda qatnashsin yoki bo'lmasam xususiy malaka oshirish ta'lim markazlari tomonidan taqdim etilayotgan kurslarda ishtirok etsin, davlat ularning malaka oshirishlarini to'lab beradi degan shior ostida hozir mana navbatdagi yangilikni tashabbusni ilgari surilyapti. Xususiy malaka oshirish markazlari ular qanaqa bo'ladi? Abituriyentlarni oliy ta'lim muassasasiga tayyorlashga maqsad qiladigan, chet tillarini o'rgatadigan yoki boshqa yo'nalishlarda faoliyat yuritayotgan hamma fanlar bo'yicha o'quv markazlari bor. Xuddi shunday, albatta. Buni yoshlarimiz borishyapti. Ularni reytinglari ham chiqib ketgan, norasmiy bo'lsa ham. Davlat reyestri degan tushuncha bo'ladi. U ro'yxatdan o'tish kerak, ya'ni davlatimiz tomonidan hamma uchun qo'yilgan standart bor, talab bor. Ya'ni endi hamma narsa o'zining chegarasi bor. Shu malaka oshirish tizimiga kirib, mana shu xizmat turini ko'rsatish huquqiga ega bo'lish uchun qanday davlat talablarini bajarish kerak degan nizom tasdiqlanadi. Mana shu orqali har qanday xususiy ta'lim markazi o'zi imkoniyatdan kelib chiqib, mana shu xizmat turini ko'rsatish harakatini boshlashi mumkin bo'ladi. Lekin mana shundan kelib chiqqan holda bizda nima paydo bo'ladi? Sog'lom raqobat bu tizimda va nihoyat sog'lom raqobat muhiti shakllanadi degan umidimiz bor. Albatta, bu raqobat bor joyda rivojlanish bo'ladi, qolaversa tanlash imkoniyati bo'ladi o'qituvchilarda. Tanlash tizimi qanaqa bo'ladi? O'qituvchi qanday qilib tanlaydi? Masalan, men oddiy maktab o'qituvchisiman, qishloqda ishlayman. O'zim ustida ishlashim kerak, o'qishim kerak, malaka oshirishim kerak, yangi zamonaviy texnologiyalarni o'rganishim kerak, zamonaviy o'sha bilimlarni o'rganishim kerak. Yoshlar, bugungi zamon yoshlari juda ham tez rivojlanib ketyapti. Ularni oldiga men tayyor bo'lib kirishim uchun men o'zim ustida ishlashim kerak bo'ladi, lekin o'zimga yaqin hududlarda, misol uchun deylik, o'sha yaqin shaharlardagi ta'lim markazlaridan, xususiy sektordan misol uchun qaysi ta'lim nimasini tanlashim mumkin? Qaysi birida huquq bor, imkoniyat bor, qaysi biri yaxshiroq tayyorlaydi? Uni qanday tanlayman? Ana shu joyida mana o'sha muddat belgilaganimizda har bir tinglovchiga o'zini portfoliosida ro'yxat paydo bo'ladi. Ya'ni bir tarafdan davlat reyestridan ro'yxatdan o'tgan xususiy oliy ta'lim muassasalari, xususiy ta'lim markazlarini ro'yxati kim qaysi hududdan bo'lsa, ana shu hududdagi ro'yxatdan o'tgan ta'lim muassasalarini ro'yxati avtomat ravishda ularning platform portfoliosida ko'rinadi. Albatta, ya'ni o'sha hududni yoki ta'lim muassasasini tanlash degan bir menyuga kirganda, u yerda bir qator ko'rsatib o'tiladi. Albatta, endi qarang, o'qituvchilarimiz bor, ta'lim xalq ta'limi tizimida ishlayotgan o'qituvchilarimiz bor, har xil yo'nalishlarda dars beradigan o'qituvchilarimiz bor-da, masalan deylik, mehnat ta'limi yoki jismoniy tarbiya yo'nalishi bo'yicha yoki o'sha aytganingizdek, xorijiy tillar va boshqa yangi fanlar mana kirib kelyapti deylik. Hammasi ham pedagogika institutida yoki pedagogika oliy o'quv yurtlarida pedagogik mahoratni o'rganib borgan o'qituvchilar deb ayta olmaymiz. Boshqa pedagogikaga aloqasi bo'lmagan oliy ta'lim muassasalarini bitirib kelib o'qituvchilik qilayotgan mutaxassislarimiz ham bor. Ularning malakasini kim qanday nazorat qiladi? Ularga pedagogik mahoratni kim o'rgatadi? Yuqoridagi yana bir bor ta'kidlayman, prezidentimiz qarorida navbatdagi siyosiy iroda shundan iborat bo'ldiki, pedagog mutaxassislikdagi tahsil olayotgan oliy ta'lim muassasasi talabalariga pedagogika yo'nalishida qayta tayyorlanib, maktab o'qituvchisi lavozimida faoliyat yuritish imkoniyatini yaratish masalasi ko'tarilgan. Bu degani, biz hozir mana nima qilyapmiz? Endi bu degani, ko'chadan har qanday inson maktabga ustoz bo'lib kirib kela oladimi degani emas. Sababi bizda hozir ro'yxat shakllantirilyapti. Turdosh degan tushuncha bor. Turdosh fanlar yo'nalishida nopedagog bo'lsa-da pedagogika sohasini turdosh fanlarga mos keladigan ro'yxatni shakllantirgan holda ana shu mutaxassislikda tahsil olayotgan oliy ta'lim muassasasi talabalariga biz qo'shimcha PET mahoratini shakllantiradigan maxsus pedagogik tayyorlov kurslarini tashkil qilmoqchimiz. Buning evaziga biz ayrim hududlardagi ehtiyoji baland bo'lgan mutaxassisliklarga maqsadli ravishda kadrlar tayyorlash imkoniyatiga ega bo'lamiz.
Nega talabalar deb aytyapsiz? Bu savolni qo'yganim sababi, misol uchun mana axborot texnologiyalari universiteti kompyuter texnologiyalari bo'yicha mutaxassis tayyorlab beradi. Lekin ular pedagog emasdi. Pedagog emasdi. Dars berishga huquqi yo'q edi. Huquqi yo'q edi. Lekin u dars berardi, masalan. Vaholanki ularda pedagogik mahorat yetishmaydi. Pedagogika psixologiyasini, bolalar psixologiyasini o'qimagan ular. Mana shunaqa muammolar bor edi. Mana talabalar haqida gap ketishiga bejizga emas, sababi undan oldin avvalgi yillar mobaynida qayta tayyorlov tushunchasi bo'lgan. To'lov kontrakt asosida qayta o'sha turdosh fanlar bo'yicha tayyorlanish imkoniyatiga ega bo'lgan, lekin u talabalarga bunday imkoniyat yaratilmagan. Bu galgi hozir yondashuvimiz aynan 2-chi va undan yuqori kurslarda tahsil olayotgan oliy ta'lim muassasalari talabalari haqida gap. Demak, turdosh yo'nalishda o'qiyotgan talabalarni oldindan tayyorlab boramiz. Agar ular maktabga borib o'qituvchilik qilishni istasa, ular pedagogik o'sha tayyorlovlardan o'tib olgan bo'lishadi. Xuddi shunday, ya'ni bu ham o'qib turgan paytda parallel ravishda vaqtini bejizga ketkizmaydi, zoya ketkizmaydi-da. O'sha bitirgunga qadar ikkinchi mutaxassislikni ham egallab oladi degan tushuncha paydo bo'ladi. Mana endi biz albatta o'qituvchilar haqida, o'qituvchilarga yaratilayotgan sharoitlar haqida qancha gapirsak, shuncha kamlik tuyulaveradi. Juda ham ko'p savollar bergim kelyapti, lekin yangi yo'nalish mana sizniki ilmiy tadqiqot institutiga aylandi-da. O'sha ta'lim tizimidagi muammolarni o'rganish ilmiy tadqiqot instituti bo'ldi. Istiqbolni belgilash. Qanday yo'nalishlarda ilmiy tadqiqot ishlari olib boryapsizlar? Qisqacha bu haqida ham ma'lumot bersangiz. Rahmat. Endi ko'pchilik savol berganda, nimaga shuncha yillar mobaynida malaka oshirish instituti bo'lib turgan Abloniy nomidagi o'sha ta'lim maskani 2021 yildan boshlab ilmiy tadqiqot institutiga aylandi. Nima ehtiyoj paydo bo'lganida shunday qilishga degan savollar ko'p tushdi. Hurmatli prezidentimizni og'riqli, ya'ni ularni qiynayotgan masalalardan biri oxirgi yillarda qabul qilinayotgan qarorlarni ilmiy asoslanganligi qay darajada degan savolga javob topilmayotganligi. Ya'ni xususan mana xalq ta'limi tizimini o'zini oladigan bo'lsak, yillar mobaynida xalq ta'limi tizimiga doir qabul qilinayotgan me'yoriy huquqiy hujjatlarning ko'pi ilmiy asoslanmagan. Ya'ni xorijiy tajribani o'rganyapmiz deb fundamental yondashuvdan u yog'iga o'tmaganmiz. O'sha Google ga kirib, qaysidir mamlakatni ta'lim tizimi deganda nima ma'lumot chiqarib bersa, o'shani bordek qabul qilib, qaror qabul qilganmiz. Va nima bo'ldi bu? Amaliyotda shunday bo'ldiki, ko'pdan ko'p qarorlarimiz, hujjatlarimiz mana adliya vazirligi tomonidan bekor qilinyapti. Ya'ni natija bermayapti, u ishlamayapti. Xo'p, hozir qanaqa tadqiqotlar olib boryapti? Mana shundan kelib chiqqan holda biz hozir mana 6 ta yo'nalishni belgilab olganmiz. Aynan xalq ta'limi tizimida bu maktab va maktabdan tashqari muammolarni tadqiq qiladigan bo'limimiz bor. Bundan tashqari xalqaro baholash tadqiqotlariga tayyorgarlik ko'rish bo'limlari bor va shu bilan bir qatorda ta'lim standartlarini qayta ko'rib chiqish, tadqiq qilish kabi 6 ta ilmiy tadqiqot bo'limimiz bor. Bu yil uchun va istiqboldagi 5 yillik uchun biz 25 ta eng dolzarb xalq ta'lim muammolarini tadqiq qilishni o'zimiz oldimizga maqsad qilib olganmiz. Rahmat. Bu olib borilayotgan ilmiy tadqiqotlar bugun erta yakuniga yetgandan keyin, uni amaliyotga tatbiq etganimizdan keyin erta indin deb aytamiz endi, yaxshi natija berishiga ishonamiz va umid qilib qolamiz. Bu borada olib borayotgan ishlar uchun sizga muvaffaqiyat tilaymiz. Maktablarimizda esa, umumta'lim maktablarimizda esa hal qilayotgan, qiladigan ishlarimiz ko'p. Hozir biz aytyapmiz, o'qituvchi va murabbiylarni mavqeini, nufuzini oshirish borasida qator ishlar qilinyapti. Lekin maktablarimizda bir qator muammolar bor Ayxon aka. Masalan, deylik, o'sha vaqtida o'qituvchilarimizga sharoitlar yaratilmagan paytda zo'r mutaxassislarimiz maktabdan tashqariga ketib qolgan. Bugun endi ularni maktabga qaytaramiz desak, maktabda joylar band. Ana shu zo'r mutaxassislarni maktabga jalb qilish borasida qator muammolar bor. Endi ular albatta xalq ta'limini boshqarayotgan mutaxassislarga beramiz u savollarni. Sizga esa mana bu olib borilayotgan ilmiy tadqiqotlarda muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rahmat, salomat bo'ling. Muhtaram teletomoshabinlar, bu studiya 24 ko'rsatuvi bo'ldi va eslatib o'tamiz, bizning bugungi mehmonimiz Abdulla Avloniy nomidagi xalq ta'limi muammolarini o'rganish va istiqbolini belgilash ilmiy tadqiqot instituti direktori Ayubxon Rajiyev bo'ldilar. Xayr, salomat bo'ling.